Erkak kishi uchun tashqi ko'rinish umuman muhim emas. Erkak kishi faqatgina erkak bo'lsa bo'ldi. Lekin endi unaqa emas. O'ylab ko'ring, oldinlari Mike Tyson kabi mushakdor erkaklar ideal deb hisoblanardi. Hozir Amerikada eng mashhur erkak aktyor bu Timoshey Chalamet hisoblanadi. Va hozir Amerika va butun dunyo bo'yicha Timoshey Chalamet va unga o'xshagan aktyorlar eng mashhur hisoblanadi. Bunday bo'lsa, nima uchun oldinlari mushakdor erkaklar ideal hisoblangan? Chunki u paytlarda mushaklar katta rol o'ynagan, ya'ni yashash og'ir bo'lgan va deyarli hamma ish uchun mushaklar ishlatilgan va mushakdor va baquvvat erkaklar yashab qolish uchun yanada kerakli bo'lgan. Va shu sababli ham oldinlari ayollar mushakdor va baquvvat erkaklarga muhtojlik sezgan. Lekin hozirgi kunda har xil texnikalar va robotlar kundan kunga rivojlanib borayotgani sababli ayollar erkaklarning yordamisiz ham o'zlari bemalol bu ishlarni qila olishyapti. Va aynan shu sababli ham ayollar mushakdor va baquvvat erkaklarga emas, chiroyli imij, aura va tashqi ko'rinishga ega bo'lgan erkaklarni yanada ehtiyojlari ko'payib boryapti. Va aynan shu sababli ham hozirgi kunda ayollar va qizlar orasida K-pop idollari va shunga o'xshash tashqi ko'rinish chiroyli bo'lgan erkak va yigitlarga bo'lgan ehtiyoj va qiziqish va muhabbat ortib bormoqda. Inson moslashuvchan jonzot bo'lganligi sababli har bir asr va asr talabiga qarab tashqi ko'rinish mezonlari ham o'zgarib boradi va hozir ham aynan xuddi o'sha davr. Va ayni kunda bu Amerikada ilmiy tomonlama isbotlandi, ya'ni bo'yi baland va chiroyli bo'lgan erkak unday bo'lmagan erkakka nisbatan 17% ga oylik maoshi baland ekanligi isbotlandi. Sizning fikringiz qanaqa? O'z fikringizni kommentda albatta yozib qoldiring.